Sheruz aka ikkita Pepsi olib shu qarz daftarchangizga yozib qo'ying. Oldingiz qancha edi o'zi? Ha, oldingi qarzi hozir mana. Qaysi bitdaydi hozir mana. Topolmay kelsangiz qo'ying ha, Sherka aka, kelaman keyin. To'xta, qayerga ketyapsan mana? Topdim mana, to'xta. Ha, onang nemgir bu daftarni qayerga yozdim men? To'xta, bu to'xta. Yep, billa, ikkita Pepsi shuncha baqiryapsizmi? Sheraman aka. Qaysi bitdagini topolmayapsizmi aka? Ha, endi topolmay qoldim-da, ukajon endi bu. Qara bu hammang qarz bo'lib ketganda qaysi bitda yozgan topolmay qolyapman-da ukajon. Daftar qursin bu, qayerdan ham chiqdi bu daftar degan narsa ukajon. Ha, beringlar-da, hay mana xonavayron bo'lib. Qachon ko'karaman qayman ukajon, hay beringlar-da, hay onasini endi qayman. Men sizga zo'r yo'lni o'rgataman aka, qarang. Play Market yoki App Store'da qidirish bo'limiga o'tib, P daftar deb yozasiz. Va mana shu ko'rinishdagi programmani telefoningizga saqlab olasiz. Bu ilovaning qulayliklari juda ham ko'p. Mijozning ism familiyasi, telefon raqami va qancha qarz bo'lganligi, aynan nima xarid qilganliklarini yozib qo'ysangiz bo'ladi. Bundan tashqari mijoz qaysi sanada beraman degan bo'lsa, masalan 15-sanada, o'sha sanani belgilab qo'ysangiz, qarzni berish vaqti kelganda mijozning telefon raqamiga SMS boradi. Ko'rdingizmi aka, qanaqa bachalar zo'r narsani chiqarib qo'yibdi. Tanishlaringizga ham jo'natib qo'ying. Aka, bu ikkovini yozib qo'ying.